بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء وسقم اللهم اهدنا واهدي بنا يا أرحم الراحمين الله سبحانه وتعالى هر بر عمل ده سميميت لكنا هر بر سوز ده خالص لكنا هر بر حركت ده إخلاص و نيتنا پروردگار عالم نصيب و ميسر ايلسن الله تعالى نما سوزلرنا ايتيتگن بلسك Allohni dini deb, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni sunnatlari deb yetkazayotgan bo'lsak, iloho hammasini Parvardigor mezoni hasanotlarimizda aylab, o'zi bilan ro'baro' bo'lganda ham bu so'zlarni aytganlarimiz va eshitganlarimizga savob umid qilib turmog'imizni, Allohning roziligini istab, murodu muddao qilib turmog'imizni Alloh nasibu muyassar aylasin. Buyuk olim, fazilatli alloma bizning diyorlarimizda o'zining muallafotlari bilan keng tarqalgan Husayn Voiz Koshifiy Axloqul Muhsini kitobining 36 bobida shunday deb marhamat qiladilar. Bismillahir Rohmanir Rohim. Zirak va ogohlarning oftob kabi porlab turguvchi ko'ngillari oinasida zohir va ravshandurki, aziz umr yashin kabi tez o'tib boradi. Va tiriklik soatlari daryo mavjlaridek o'tkinchidir. Shuning uchun o'tayotgan fursatning har biri tengsiz javhardir. Uning qadriga yetmog'imiz kerak. Ulug' olim 36 bobni fursatlarni g'animat bilish, vaqtni g'animat bilishga bag'ishlaydilar. Demak, har bir zirak va oqil odam o'zining vaqtini, o'zining fursatini yaxshilikka safarbar etishligini o'qitiradilar. G'animat bil, hayotning fursatini o'tib ketmasdan ilkingdan banogoh, ishonmas dahraro davronig'a oqil, jahong'a takya qilmas ogoh. Ya'ni aytadilarki, hayotning har bir fursatini g'animat bilgin. Har bir lahzasini, har bir soatini g'animat bilgin. Nogahon yana qo'lingdan u fursatlar chiqib ketmasin. Bu dunyoning davroniga oqil odam ishonmaydi. Dunyodagi barcha narsalar qo'lning ilgidan chiqib ketguvchidir, zavolga yuz tutguvchidir, jahonga takya qilmas hech ogoh. Ya'ni aqlli odam, hushyor odam bu jahonning kunlariga takya qilib qolmaydi, vaholanki tadorukini dunyoga yaxshilik qilishlik bilan va oxiratga inshaalloh taolo xizmat qilishlik bilan vaqtlarini o'tkazadi. Vaqt go'yo hayot kiyimining libosining matosidir. Agar libosimizdagi matoning iplari zich bo'lsa, mustahkam bo'lsa, go'zal qilib tikilgan bo'lsa, mato go'zal bo'ladi, juda yarashadi, hamma havas qiladi. Agar bu iplar palapartish jun qilingan bo'lsa, bu iplar noqulay to'qilgan bo'lsa, odamlarning ko'ziga ham yomon ko'rinadi, o'zimizga ham yarashmay turadi. Vaqt mana shunday hayot matosining iplaridir. Buni har bir ipini noziklik bilan joylashtirmog'imiz va har bir joyida nihoyatda diqqatli va ahamiyatli bo'lmog'imiz darkor. Azizlar, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan Imom al-Buxoriy va Imom Muslim rivoyat qilgan hadisni hammamiz bilamiz. Qolan nabiy sallallohu alayhi va sallam igtanim xamsan qabla xams. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "5 narsa yetmasdan burun 5 narsani tadorukini ko'ring. 5 narsa kelmasdan burun 5 narsani qadriga yetinglar. Shababaka qabla haramik. Qarishdan oldin yoshlikni qadriga yetinglar." Yoshlik dedilar Oisha onamiz radhiyallohu ta'ala anha, yoshlik bir o'tkinchi chaqmoqki uni ko'rishlikka ko'zlar ojizlik qilib qolishligi mumkin. Yoshlikni, yoshi o'tgan odam keyin qadrini biladi.
yosh odam hali man yosh deb yuraveradi, qariganini o'zi sezmay qoladi dedilar. Yoshlik ayni fursat amali Allohga ham ibodat qilishlikka, savoblar jamlashlikka, banul basharga manfaat yetkazishlikka hamda o'zining hayotini, o'zining turmushini, o'zining iqtisodini, o'zining oilasini, o'zining kelajagini o'nglab olishlik uchun katta fursatdir. Olimlardan birlari qarilik paytlarida ham odamlar u kishini oldilariga kirganda qarasalar dasturxonlari to'kin-sochin ekan. Shunda u kishiga murojaat qilib, siz hech qayerda ishlamaysiz, hech qayerdan sizga daromad kelmaydi. Qanday bu to'kin-sochin dasturxonlar deganda aytgan ekanlar. Bu yoshligimizga tejagandik, dasturxonimizga kamroq isrof qilgandik, dasturxonimizni me'yoriga tutgandik, o'sha rizqlarni Alloh taolo bizlarga yetkazib turibdi deb aytgan ekanlar. Yosh ulug'lardan birlari o'tib ketayotganlarda bir oldilariga ariq chiqadi. Ariqdan hatlab o'tib ketgan ekanlar. Shunda shogirdlari 90 yoshga bo'lsangiz ham shunchalik chiroyli saqrab, shunchalik bardam o'tib ketdingiz deganda Hafizunallohu fis-sigar, hafizanallohu fil-kibar. Bizlar yoshlikka Allohni esga tutuvdik. Bu jasadlarni ehtiyot qilgandik. Bu jasadlarni qarilikka ham bir muddat olib qolgandik. Ana endi Alloh taolo bizlarga qariganimizda ham shunaqa kuch nasib qildi dedilar. Jasadlarni olib qolish, jasadlarni asrash nima degani? Ularni gunoh, ma'siyat, befoida va behuda narsalarga yo'naltirmaslik. Behuda, befoida, na dinimizga, na kissamizga manfaati bo'lmagan narsalarga jasadlarimizni, aqllarimizni, ko'zlarimizni yo'naltirishligimiz bizlarni Alloh taoloni g'azabiga duchor qiladi. Kim nima niyaki qadriga yetmasa, Alloh taolo uni o'shanga muhtoj qilib qo'yadi. Ko'zlarimizni, qo'llarimizni, aqllarimizni Alloh taolo rozi bo'lmagan yoki Alloh taolo bu uchun yaratmagan narsalarga yo'naltirsak, albatta Alloh taolo bizlarni ularga muhtoj qilib qo'yadi. Ikkinchisi, sihhataka qabla maradik. Kasallik yetmasdan burun sog'liqni qadriga yeting deb payg'ambar alayhi salom aytdilar. Qanday qadriga yetaylik? Sog'liqda mehnat qilaylik. Namozni o'qiylik, ibodatni qilaylik, savob amallarni qilaylik. Odamlar bizdan xayr olsin, manfaat olsin. Bir majlislarning birida, bir suhbatlarning birida o'tiruvdik. Bir otaxon aytdilar: "Men mana bu ishni, men mana bu yerga ishlaganman, men mana bu yerga ishlaganman, men mana bu yerga ishlaganman" deb katta-katta mansablarini sanab o'tdilar. Shunda ularning ichlaridan birlari aytdi: "Siz shuncha joyga ishlagan ekansiz, o'zingiz uchun, farzandingiz uchun, millatingiz uchun nima qildingiz?" U odam javob bera olmadi. Maqsad vaqtlarning o'tishligi emas. Maqsad manfaatli amallar, bizdan odamlar manfaat topsin. Sog'lig'imiz paytida odamlarga manfaat beraylik. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Odam vafoti yaqinlashganda, ajal to'shagida yotganida vasiyat qilar ekan. Molimni yarmini kambag'alga bering, yarmini miskinga bering, yarmini masjidga bering, yarmini yo'lga bering. Faqat kana li kaza." U paytda dedilar, uning nasihat va vasiyati kor qilmaydi. U mol merosxo'rlarnikiga aylanib bo'lgandi. Merosxo'rlar u molni qanday tasarruf qilsanlar, o'shanday bo'ladi. Demak, sog'liq paytimizda kasallik yetmasdan burun sog'liqni qadrini bilmog'imiz darkor. Va g'innaka qabla faqrik. Faqir bo'lib qolmasdan oldin boylikni qadriga yeting dedilar. Qachon odam boy bo'ladi? Qachon odam badavlat bo'ladi? Qancha puli bo'lsa odam boy bo'ladi. Ba'zi odamlar bir jahon pullari bo'lsa ham kambag'al. Ba'zi odamlar cho'ntaklarida 1000 so'm bo'lsa ham boy. Nima uchun? Boylik qalbning to'qligi. Boylik qanoat, boylik ko'zning to'qligi, boylik ihsonning borligi. Haqiqiy kambag'allik esa boyligidan o'zi ham manfaat topa olmaydi, qolganlarga ham manfaat bermaydi. Va farog'aga qabla shug'lik. Bo'shlikdan mashg'ullotdan oldin bo'shlikni qadriga yeting deb payg'ambar alayhissalom aytdilar. Va hayataka qabla mautik. Hayotni qadriga yetinglar, tiriklikni qadriga yetinglar o'lim yetmasdan burun. Hamma bu dunyoda uzoq yashashni xohlaydi. Yuzga kirgan odam ham har vaqt hargiz o'laman demaydi. Hech kim xohlamaydi o'lishni bu dunyoda, ancha muncha odam. Lekin u bizni ixtiyorimizdagi narsa emas.
u bizning ilgimiz va qo'limizdagi narsa emas. Qachon ajal bizni yoqamizdan ushlashligini hech qaysimiz bilmaymiz. Demak, bundan nima xulosa chiqarmog'imiz darkor? Demak, har vaqt, har lahza bu narsaga tayyor bo'lib turmog'imiz, demak, vafotimizdan keyin ham bizlarga yetib turadigan savoblarni o'zimiz inshaalloh ta'minlab turmog'imiz darkor bo'ladi. Nima uchun bu narsalarni payg'ambar alayhissalom aytdilar? To'yinki banda qiyomatiga borganida ham undan so'raladigan narsa sirot ko'prigi uzra so'raladigan narsa mana shular bo'ladi. La tazulu qadama 'abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba. Qiyomat kuni bandani qadami sirot ko'prigi ustida jilmay turadi. Haqiqatda iymon keltirganmiz. Qiyomatda sirot ko'prigi bo'ladi deb. Ko'prik bo'ladi. Qilichdan o'tkirroq, soch tolasidan ingichkaroq mana shunaqa ko'prik bo'ladi. U ko'prik meni qanday ko'taradi? U ko'prikdan men qanday o'taman? Degan savollar, chunu chugunalar bizlarni aqlimiz yetmaydigan bizlar mu'min musulmonlarning savollari emas bu. Alloh taolodan xabar keldi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan xabar keldi. Sirot ko'priga uriladi, do'zaxning ustida qilichdan o'tkir, soch tolasidan qildan ingichkaroq musulmonlar, mu'minlar, banil bashar o'shandan o'tadilar. Birov barq misoli o'tadi, birov otga uchqur ot mingan misoli o'tadi, birov yugurib, birov yurib, birov emaklab o'tadi, ba'zilar esa undan yiqiladi, uning tagida esa do'zax, jahannam bor deb payg'ambar alayhissalom aytadilar. Ammo ba'zi shar'iyot, shar'iy masalalarni, Alloh taoloning so'zlarini, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning ahodislari bizni aqlimizga sig'masligi, aqlimizning nuqsonli ekanligi va qosir ekanligidan dalolat. Alloh va rasuli va man asdaqu minallohi qila va man asdaqu minallohi hadisa. Allohdan to'g'ri so'zlaydigan, Allohdan haq so'zni aytadigan zotni o'zi yo'q. Payg'ambar alayhissalom aytadilar, sirot ko'prigi uzra mana shu narsalar so'raladi. Birinchisi, an umrihi fima afna. Umrini nima bilan o'tkazdi? Umriga nima qildi u? Undan odamlar manfaat topdimi yo'qmi? O'ziga foyda berdimi? Ahli oilasiga foyda berdimi? Boshqalarga foyda berdimi yo'qmi? Va an shababihi fima abla. Yoshlikni nima bilan o'tkazdi? Manfaatli ilm oldimi? Dunyo va oxiratini zaxira qila oladigan amallarni qildimi yo'qmi? Qarang azizlar, payg'ambarimiz aytayaptilar, umri to'g'risida so'raladi. Ikkinchi davomida yoshligi to'g'risida so'raladi. Aslida yoshlik ham umrning bir bo'lagi-ku, bir bosqichi-ku. Umr deganda yoshlikni ham o'z ichiga oladi-ku. Yo'q, umrni payg'ambar alayhissalotu vasallam ajratib yoshligini alohida aytayaptilar. Demak, bu uchun banda, xususan yoshlar, xususan 18 yoshdan 33 yoshgacha bo'lgan yoshlar deydilar, ogoh bo'lishlari kerak. Imom al-Buxoriy rahmatullohi alayhi aytadilar, banda yoshligida qanday amal qilsa, qariligida o'sha amali unga yozilib boriladi. Yoshligida qanday ibodat qilib turgan bo'lsa, ojiz bo'lib qari bo'lgandan keyin o'sha ibodat, o'sha amallar u qilmasa ham unga yozib borilaveradi. Chunki kuchi quvvat bo'lganda, toqat bo'lganda, g'ayrat bo'lganda banda qilayotgandi. Va an malihi min ayna iktasabahu va fima anfaq. Alloh taolo bandani molidan so'raydi. Topgan zaxirasidan so'raydi. Qayerdan topdi u molni va qayerga sarfladi? Haloldan topdimi? Haromdan topdimi? Qayerdan topdi, qayerga sarfladi u molni? Mana shundan banda so'raladi. Ulug' hakimlardan birlari mana shu narsani aytayotganlarida, mana shu hadisni eshitganlarida aytgan ekanlar, har bir cho'ntagimdagi tiyinim va tomog'imdan kirgan har bir luqmani javobini bilaman deb aytgan ekanlar. Molimizdan so'ralamiz. Molni qayerdan topyapmiz? Haloldanmi, haromdanmi? Shubhadanmi yoki shubha bo'lmagandanmi? Qayerdan topyapmiz? Bizni topayotgan molimiz qolganlarni tomoqlardagi luqma bo'ladigan narsa emasmi? Yoki o'zimizga o'zimiz tasalli va fatvo berib, qolganlarni mollarini o'zlashtiryapmizmi? Subhanahu billah. Alloh o'zi panoh bersin. Alloh taolo o'zi molimizni halol qilsin. Va fima anfaq. Har bir so'mimizni, har bir tinimizni
Alloh taolob berayotgan har bir narsani qayerga, qanday infoq va ihson qilyapmiz, qayerda sarflayapmiz, Alloh shundan so'raydi. Qayerga sarflayapmiz molimizni? Chunki mulk bizniki emas. Malikul mulk o'zi, mulkni berguvchi, rizqlantirguvchi o'zi. Molni biz qayerga sarflayapmiz? Ha, endi shu yerga 100 ming so'm ketdi-da. Ha, endi bu yerga 10 ming so'm ketdi-da. Yo'q. 10 ming so'mni men o'zim ishlab topganim yo'q. Alloh Razzoqki menga 10 ming so'mni berdi. Men qayerga sarflayapman shuni? Malikul mulk, haqiqiy mulk sohibi bo'lgan Allohning mulkini biz o'zimizcha tasarruf qilishga haqqimiz yo'q. Bu narsaga nihoyatda diqqatli bo'lishligimiz, bu narsaga nihoyatda e'tiborli bo'lishligimiz va har birimiz kerak bo'lsa uyimizdagi tashlandiq yuvindilarga qarashimiz kerak. Bizlar ovqatlarini yaxshisini ba'zida tashab yuboryapmiz. Ba'zida bo'lmagan narsalarga katta-katta xarajatlar qilib yuboryapmiz. Lekin mulk Allohniki. Qayerdan buni topyapmiz, qayerga sarflayapmiz, hammasining javobi bor. Wa an ilmihi madha amila bihi. Alloh taolo bandani ilmidan so'raydi. Bilganiga qanday amal qildi? Bildi. Haqni botildan ajratib biladigan fosila aqlni Alloh unga berdi. Haqni bildi, botilni bildi. Halolni bildi, haromni bildi. Shirkni bildi, to'g'ri e'tiqodni bildi, soflikni bildi, qadarni bildi. Mana shunga qancha amal qildi? O'zining bilganiga o'zi ters va teskari bo'lmadimi? Alloh taolo mana shundan qiyomatda har birimizni so'raydi. Har birimizni savol qiladi. Mana shu savollardan javob berib bilsakgina Alloh taolo sirot ko'prigidan o'tkazib jannatga kirgizadi. Demak, payg'ambar alayhi salatu va salom bu hadis bilan nima deyaptilar? Qo'rqitmoqchi emaslar. Bu hadis bilan payg'ambar ogohlantirmoqchilar. Umrlaringizni qadriga yetinglar. Manfaatli narsalarga sarflanglar. Molni ham, ilmni ham, yoshlikni ham manfaatli narsalarga sarflanglar deb payg'ambarimiz alayhi salatu va salom aytgan ekanlar. Hazrat Bahovuddin Naqshband rahmatullohi alayhi va qaddasir sirruh aytadilar. Kim vaqtini zoyi ketkazsa, vaqt uning dushmaniga aylanadi. Nafasning zoyi bo'lishligiga yo'l qo'ymang va undan ehtiyot bo'ling. Hazrat Bahovuddin Naqshband Sultonul Avliyo, avliyolarning sultoni, butun shariatni qalbu qolablarda jo qilgan avliyoulloh umrini demayaptilar, nafasni deyaptilar. Har bir nafasni zoyi qilmang. Nafasni beradigan Alloh biz va siz uni zoyi qilishga haqqimiz yo'q deb hazrat aytgan ekanlar. Alloh taolo Qur'oni Karimda innal muttaqina fi jannatin va uyun akhizina ma ataahum rabbuhum innahum kanu qabla zalika muhsinin va kanu qalilan minal layli ma yahjaun va bil asharihum yastaghfirun. Alloh taolo Qur'onda marhamat qilib, albatta taqvodorlar jannatlar va chashmalar ustida uzradurlar. Alloh taolo ularga bergan ne'matlardan bahramand bo'ladilar. Nima uchun? Chunki ular dunyoda yaxshi odamlardan edilar. Kechqurunlari nihoyatda kam uxlardilar, saharlarga Allohga nola qilib istig'for aytardilar. Alloh taolo u bandalarga jannat va chashmalarni, ulug' maqomlarni nima sababdan berdi? Kechqurun kam yotib to'at qilganlari uchun, saharlarda istig'for va tavba qilganlari uchun. Har birimiz demak, oxiratdagi darajamizni dunyoda ko'tarib olish imkoniyati bizlarga bor ekan. Musulmon umrini hargiz zoyi qilmaydi. Hech bir lahzasini behuda ketkazmaydi. Imom al-Manaviy rahmatullohi alayhi Munavi o'zlarining Fayzul Qadir kitoblarida Abdulloh ibn Zubayr radhiyallohu anhu aytadilar. Olamda eng yomon narsa bekorchilikdir. Abdulloh ibn Zubayr rahmatullohi alayhi aytadilar. Olamdagi eng yomon narsa bekorchilikdir. Imom al-Munaviy rahmatullohi alayhi bu hadisni, bu so'zni sharh qilyaptilar. Agar inson bekor bo'sh qolsa, uning ongi diniga zarar beradigan narsalar bilan mashg'ul bo'lib, tashqi a'zolari bekor qoladi. Shuningdek, qalbi ham bo'sh qolmay, shayton uning qalbiga kirib in quradi, tuxum qo'yadi, u yerda bolalaydi. Kim kasb hunar qilib odamlarga foyda yetkazmasa, ularning foydalari-yu o'zi ular agar kimiki kasb hunar qilib odamlarga foyda yetkazmasa,
ulardan foydalanadi-yu, o'zi ularni qiynaydi xolos. Unday odamning hayotidan odamlarga havo va suvni ifloslantirib, narxlarni qimmatlashtirishdan boshqa foyda qolmaydi dedilar. Bu ulug' so'z. Nima dedilar? Bekorchi odam, na ilmi bor, na kasbi bor, na hunari bor. Unday odam qanaqa odam? Unday odam faqat suv bilan havoni iflos qiladi. Narxni qimmatlashtirishdan boshqa narsaga yaramaydi. Qanday narxlarni qimmatlashtiradi? Chunki uni o'zi biron ishlab chiqarish qilmaydi, ishlab chiqarilgan narsalarni o'zi yeyaveradi. U talabgor bo'lgandan keyin albatta talab va taklif ustiga qurilgan bozorda narxlar ko'tariladi. Agar o'sha ham bir kasb-u hunarli bo'lganda, manfaatli bo'lganida nima bo'lardi? U ham bir narsa chiqarardi, narxini saqlardi. Suv va havoni iflos qilayotgan bo'lsa ham, ba'zida nafasidan karbonat angidrid chiqayotgan bo'lsa ham, lekin manfaatli narsaga chiqardi deb aytgan ekanlar. Bugungi kunda alhamdulillah yoshlarimizga kasb hunar egallash uchun juda keng imkoniyatlar berdi. Kasb hunar kollejlari, akademik litseylar, hamma bu o'quv yurtlarida moddiy texnika bazalari nihoyatda a'lo darajada qilingan. Bepul o'qishlar, yotoqxonalar, ovqatlar bepul ta'minlangan. Bularni hammasiga millat kasb bilan, hunar bilan yoshlarimiz manfaatli ishlar bilan mashg'ul bo'lishlikni albatta qasd qilingan va bu narsaga inshaalloh erishilmoqda va bundan keyin ham buning ko'rsatkichi oshib boraveradi. Umar roziyallohu ta'ala anhu masjidga bir odamni ko'rsalar, bir yoshni ko'rsalar salomlashardilar. Aytardilar: "Hunaring bormi?" "Yo'q" desa, Umar roziyallohu anhu o'sha odamni ko'rsalar imkon qadar ko'zlardan chetroq bo'lishlikka harakat qilardilar. Unga qaramaslikka, chetga qo'yishlikka, u bilan salomlashmaslikka harakat qilardilar. Nima uchun? Chunki u bemanfaat odam. Undan biron odam baraka yo xayr topmaydigan odam. Eng katta boyligimiz, borligimiz, eng katta boyligimiz yashayotganimiz. Demak, bizlar inshaalloh hammamiz, bu nasihat emas, avvalo o'zimga aytayotgan narsam, farzandlarimizni ahli ilmli qilishlikka, olim qilishlikka harakat qilishligimiz. Ularga hayotlarini, obod turmushlarini o'zlarini bir yaxshi ta'minlashlari uchun ularga kasb-u hunar o'rgatmoqimiz har birimizning burchimiz, har birimizning vazifamizdir. Likulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Har bir ummat uchun bir muhlat bor. Jazo, hisob-kitob muhlati, muddati bor. Vaqtiki mana shu muhlat keldi, bu muhlat oldin ham ketmaydi, bu muhlat orqa ham ketmaydi. Tamom. U paytdagi pushaymonlik keyin manfaat bermaydi. Inshaalloh dunyo ishini ham, oxirat ishini ham qiladigan fursatda turibmiz. Hammalarimiz bel bog'lab, mustahkam turib, dunyo va oxiratimizni obod qilishlikka harakat qilishligimiz bizi sizning inshaalloh burchimizdir. Alloh taolo iloho vaqtlardan unumli foydalanadigan manfaatli insonlardan bo'lmog'imizni Parvardigoro olam barchalarimizga nasibu muyassar aylasin. Alloh taolo barchalarimizni Allohni uylariga muhabbatli, mehrli, Allohni uylariga ertayu kech intiladigan va talpinadigan, undan keyin inshaalloh chiroyli masjidlar qoladigan salohiyatli musulmonlardan bo'lmog'imizni Alloh nasib aylasin. Amin va Rabbul olamin.